Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz metal ustunlar bosh qismini loyihalash va hisoblash mavzusida bo'ladi. Biz avvalo ustunlar haqida to'xtaldik. O'tgan ma'ruzamizda ustunlarimiz markaziy siqiluvchi va o'qdan tashqari siqiluvchi hollarda bo'ladi. Buning uchun markaziy siqiluvchi ustunlar asosan ishlab chiqarish korxonalarida, yengil metal konstruksiyalar yopilmalarida va qishloq xo'jaligining katta baza sklatlarida, omborlarda loyihalash uchun mo'ljallangan bo'ladi. Binolarda ishlatiladi. Ana endi o'qdan tashqari siquvchi ustunlarimiz esa bu ishlab chiqarish korxonalarida ishlatiladi. Ularda katta ko'pirtli kranlar hisobiga o'qdan tashqari siquvchi ustunlar hisoblaydi. Buni keyingi ma'ruzalarimizda to'xtalamiz. Endi rejaga qarasangiz, ustunlarning bosh qismlariga qo'yilgan talablar, ustunlarning bosh qismlarini hisoblash, ustunlar asosini tanlash. Xo'p, ustunlarning vazifasiga yana bir eslatib o'taman. Ustunlar o'zida yuqori turga joylashgan konstruksiyadan tushadigan yuklarni poydevorlarga uzatadi. Bunda ustunlarning bosh qismi to'g'ridan to'g'ri o'sha yuqoridagi qurilmadan o'ziga yuk qabul qiladi va stern qismiga uzatadi. Stern qismi bosh qismdan qabul qilgan yukni asos qismiga uzatadi. Asos qismi esa to'g'ridan to'g'ri binoning asos fundamentiga uzatadi. Ustun sternlarining kesimi yaxli va panjarali bo'ladi. Bularga biz o'tgan ma'ruzamizda to'liq misollar bilan chizmalarda sizga ko'rsatib berdik. Ana endi ustunlarni loyihalashning eng katta talabi bu kesim yuzasini tanlash bo'ladi. Bunda albatta X va Y o'qlari tekisligida bir xillik ustuvorlikka ega bo'lish maqsadga muvofiq deb tushuncha berdik va tushuntiramiz. Mana bu Y uchanlik deganda biz albatta Y lambda X teng lambda Y yoki LX teng LY yoki IX moment inersiyalari, radius inersiyalari bularning o'zaro tengligi hisobga olinadi. Inersiya radiusining qiymatlari mana quyidagi jadvalda to'liqcha berilgan bo'ladi. Bu yerda o'sha xochsimon holda burchaklarni joylashishi yoki bir-biriga tikma-tik holda shvellerlarni joylashishi, qarama-qarshi holda shvellerlarni joylashishi, qo'sh davrning stern sifatida qo'llanilishi va alohida listlardan topilgan yasalgan stern qo'llanilishi. Ularda o'sha inersiya radiuslarning X va Y o'qidagi qiymatlari to'g'richa berilgan. Buni o'tgan ma'ruzamizda eslaymiz. Endi bu misda bosh qismi ustundan yuqorida joylashgan konstruktor uchun tayanch bo'lib xizmat qiladi va tushadigan yukni ustunning stern qismi bo'ylab tekis tarqatadi. Ustun to'sin bilan sharnirli yoki bir tutashtirilgan bo'lishi mumkin. Sharnir tutashda odatda to'sin ustunning ustiga qo'yiladi. Bu holda ustunning bosh qismi plita va uni ushlab turib yukni ustun stejiniga uzatuvchi qavrg'alardan iborat bo'ladi. Buni suratlar bilan alohida izohlaymiz. Mana ko'ring. Shu to'sinning ustunning yuqori qismida joylashishi. Mana bu holatda o'sha yuqoridagi plitaga to'g'ridan to'g'ri to'sinlar joylashtirilyapti. Bu holat ustunning o'sha kallagi bosh qismining qanchalik e'tiborli talab qilinadi. O'rtadagi chiziqlardan qarangki, buning mustahkamlik qavrg'asi alohida hisoblar bilan va qo'shimcha listlar bilan mustahkamlik oshirilgan hollarni ko'rasiz. Bu holda ustunga yuk to'sinining yo'nalgan qirralari tayanch qavrg'alar orqali uzatiladi. Bosh qismining plitasi pastdagi qavrg'alar yordamida ushlab turiladi. Qavrg'aning balandligi shu qavrg'aning tarmoqlarida yoki devorchaga mahkamlaydigan payvand choklar uzunligi bo'yicha aniqlanadi. Ularni quyidagi formulalar bilan izohlaymiz. Payvand chok uzunligi albatta o'sha qo'yilgan yukka qo'llanilgan material qarshiligiga va chokning qanchalik sifatli olib borilishiga bog'liq bo'ladi. Chok
olib borilganda bu yerdagi o'zining koeffitsentlari bular hammasi qo'shimcha materiallardan qabul qilinadi. O'tolar mana endi suratlarda juda katta e'tibor bering. Mana birinchi surat bu. Qarangki, o'sha yuqorida aytgan A suratimizda ustunga to'sinlarni to'g'ridan-to'g'ri tepadan sharnir holatida joylashishi degan tushuncha bilan o'ramiz. Bu holatda mana yuqoridan qo'yilgan eng kuch to'g'ridan-to'g'ri ustun kallagining bosh qismining qavrg'asiga yo'naltirilgan. Qavrg'a bu qo'shimcha ustunning o'sha plitasini ushlash uchun qo'yilgan stejlarga yordamchi listlar bo'ladi. Xo'p, buning endi yuqoridan ko'rinishi pastda ko'rsatilgan mana ikki taraflama to'sinlarning joylashishi alohida alohida tepadan ko'rinish holatini keyin e'tibor qilib, uni o'zlaringizga aniq-tiniq eslab qolishlaringizni iltimos qilamiz. Mana B surat, mana bu endi yonidan paymanchoq hisobiga olingan holat bo'ladi. Bu yerdagi endi ko'proq tushuncha yoki tepa qismidan qaragan holatdagi tushuncha bilan bog'liq bo'ladi. Bu yerda to'rt taraflama to'sinning bekilishi holati ko'rsatiladi. Ikkita o'q bo'yicha buni asosiy to'sin ikki yondan kelayotgan bo'lsa, qo'shimcha to'sin yuqoridan pastdan mana chizmada alohida ko'rsatilyapti. Ular hammasi yopiq devorli ustunlar, berdim o'sha bosh qism qavrg'asi to'g'ridan-to'g'ri ustunni qabul qilyapti. V holati ustunning ana endi bu ham o'sha tayyor quyma holdagi qush davrni ikki taraflama qistirib mahkamlangan degan xulosaga kelamiz. Paymanchoq bilan bekilgan to'sinlardagi yukni qabul qilishga mo'ljallangan holati ko'rsatilyapti. G holatga e'tibor bersangiz, bu yerda ko'proq ustunga, markaziy siqiluvchiga misol to'g'ridan-to'g'ri bo'lishi mumkin. Chunki markaziy siqiluvchi ustun hayotda kamdan-kam uchraydi. Bu biz qisman markaziy siqiluvchi ustun degan tushuncha bilan ishlaymiz. Bu yerda endi mana bu holatda ham qisman degan joyimga mana ikki tarafdan kelayotgan to'sinlarimiz o'lchami bu yuqoridan va pastdan kelayotgan to'sinlar o'lchamiga nisbatan katta. Mana bunda e'tibor qilishingizni so'raymiz. Bu yerda ham ikki tarafdan kelayotgan to'sinlarimiz to'g'ridan-to'g'ri bekilayotgan bo'lsa, yon tarafdan va yuqoridan kelgan to'sinimiz taglik bilan qo'shimcha burchaklar bilan ustunga bekilyapti. Chunki ustunning kundalang kesim yuzasidagi holat buni taqozo etadi. Xo'p, keyingi holatga e'tibor qiling. Bu ana endi o'sha truba holatda stejning qo'llanishi, turbaning yuqorisiga albatta plita joylashtirilyapti va plitaga tepasidan to'sin joylashtirilyapti. To'sin. Bo'yaga stejinga ikki taraflama yuk to'g'ridan-to'g'ri bekilib, sharnir ko'rinishda bekilish hosil qilyapti va bular ustunga to'g'ridan-to'g'ri ustilyapti. Endi eng yaxshisi mana shu dumaloq holda turba holda markaziy siqiluvchi ustunlarni qo'llash bu. Chunki turbamiz standart o'lchamda chiqqani uchun ikkala o'q bo'yicha ham x, y o'qlari bo'yicha ham o'sha gipsda bir xillikni ta'minlaydi. Demak, markaziy siqiluvchi ustunlarda ko'proq turba dumaloq ko'rinishdagi stejlardan foydalanish ma'qul. Buni avvalgi ajdodlarimiz ham o'zining qurilishlarida qo'llanilgan. Chunki mana e'tibor qiling, eski madrasalarimiz katta-katta imoratlarni qurilishda albatta ustunlarimiz hammasi dumaloq ko'rinishda. Yana bir narsaga to'xtalib so'rayman. Endi savol bo'lishi mumkin, ustunlar nima uchun yuqorilagan sayin ingichkarib boradi? Bu qo'shimcha savol, mayli shu yerda javob beraylik. Bu holda ustunlarimiz
yukarıga borgan sayın ingichkalashib borishi, bu asos qismining birinchi navbatda kengaytirilishi, yukning teng taqsimlanishini aytib bo'lsa, yuqorilagan sayin boyagish yonakay shamol yo'nalishida bo'layotgan ta'sir kuchlarining kamayishini va butun bo'ylama ko'rinishda teng taqsimlanishini e'tiborga oladi. Mana shunga ham e'tibor berishni so'raymiz. Şimdi bizim ishlab chiqarish korxonalarimizda asosan ustunlar unday yuqorisi ingich qilishgan holda emas, to'g'ri kesimdan iborat bo'ladi. Buni kesimlarni o'sha ustunlarning ustun uchun mo'ljallangan qo'sh davrlarda asosan ko'ramiz.